prison. Salom aziz do'stlar. Siz bilan har doimgidek Proyekt Ashurov loyihasi. Bugun siz bilan mas'uliyat va burch haqida gaplashamiz. Mas'uliyat bu eng katta prinsiplardan biri. Insonning hayotida, biznesida va yashash tarzida juda ham katta o'ringa ega bo'lgan prinsiplardan va asoslardan biri hisoblanadi. Siz qanaqa faoliyat turida bo'lishingizdan qat'iy nazar, qaysi yo'nalishga borishingizdan qat'iy nazar, biling, sizda mas'uliyat yo'q ekan, siz uzoqqa bormaysiz. Orzu va maqsadlaringizga bo'lgan mas'uliyatingiz qanchalik baland? Shaxs sifatida rivojlanishingizga bo'lgan mas'uliyatingiz qanchalik baland? Nima ish qilayotganingiz, qayerga borayotganingizni muhimligi va unga bo'lgan mas'uliyat bu eng katta sizni yo'lingizni belgilab beradigan tushuncha va prinsipdir. Agar siz mas'uliyatli bo'lsangiz, siz uzoqqa borasiz. Ko'p narsalarni o'rganasiz. Siz juda ham katta va yirik natijalarga erishasiz. Mas'ulimiz orzu va maqsadimizni oldida, jamiyatni oldida, ota-onamizni va farzandlarimizni oldida. Demak, mas'ul ekanmiz va unga bo'lgan e'tiborimizni maksimal darajada rivojlantirishimiz kerak ekan. Mas'uliyat deganda ko'pchilik so'z sifatida qabul qiladi va bir quloqdan solib, ikkinchi quloqdan chiqarib yuborishadi. U qanchalik kuchga egaligini anglashmaydi va mas'uliyatsiz bo'lganidan keyin hayot o'sha natijani, ya'ni unga bo'lgan e'tiborni natija qilib qaytaradi. Bu muvaffaqiyatsizlik, bu qo'rquv, bu o'ziga ishonmaslik, bu ishi yurishmaslik, bu omadsizlik, bu barcha sizga qiynaydigan va qiyinchilik beradigan omillardir do'stlar. Borayotgan manzilingizga, yo'lingizga, qilayotgan ishingizga, harakatingizga, amalingizga, rejangizga va umuman olganda o'zingizda bo'lgan hayotingizga va eng asosiysi o'zingizga o'zingiz sus va umuman hattoki bo'lmasa, demak siz uzoqqa bormaysiz. Demak siz to'xtaysiz. Demak siz minglab harakat qilmasangiz, mas'uliyat bo'lmasa, siz uzoqqa bormas ekansiz. Mas'uliyatli bo'laylik. Ongimizni ochaylik. Mas'ul bo'lish qiyin narsa emas. Siz shunchaki orzu va maqsadingizni o'ylang. Qilayotgan ishingizni va uni natijasini o'ylang. Bu qanchalik go'zalligini va qanchalik sizga ilhom bag'ishlashligini va qancha insonlar orqangizdan erishishligini siz o'zingizga tushuncha bering. O'zingizda tushuncha paydo qiling. O'sha tushuncha bilan harakat qiling va yashang. Siz mas'uliyatsiz bo'layotgan bir payda o'zingizni to'xtating. Yo'q deng. Bunaqa hayotga men rozi emasman. Men shuncha harakat qilib, nahotki oxiri bu chippakka chiqqan bir bo'shliq bo'lishi mumkin deb o'zingizga o'zingiz tergang. O'zingizga savol bering. Nahotki shuncha harakatdan keyin, shuncha maqsaddan keyin, shuncha qilingan niyat va amaldan keyin siz bir oddiy qanaqadir harakatga mas'uliyatsiz bo'lib, uni chippakka chiqarishga tayyorsiz. U ishni nolga tenglashtirishga tayyorsiz. Nahotki bitta diqqat va e'tibor bilan siz taslim bo'lishga va o'sha ishingiz nolga teng bo'lishiga tayyorsiz. Tasavvur qiling, necha yillardan beri siz o'sha rejalar bilan, o'sha g'oyalar bilan, o'sha fikrlar bilan, o'sha energiya bilan, o'sha motivatsiya bilan kelyapsiz va oddiy qanaqadir bitta kichkina ish chiqadi va qarabsizki taslim bo'lasiz. Bu nimani oqibatida? Bu vaqtida qilinmagan e'tiborsizlik va mas'uliyatsizlik orqasidandir. Nojiddiy e'tibordandir. Noaniq va nojiddiy e'tiborsizlikdandir. Balkim qo'rquv, balkim shubha, balkim o'zingizga bo'lgan ishonch sizni to'xtatgandir. Mas'ul bo'lmagandirsiz, lekin biling, mas'uliyatingiz yo'qmi? Demak, siz uzoqqa bormaysiz. Har qanday ishni boshladingizmi? Uni oxirigacha yetkazishga siz mas'ulsiz. Nima uchun? Chunki shu g'oya aynan sizga berildi. Shu g'oya sizga yo'q joydan keldi va o'sha g'oya sizga ilhom bag'ishladi va o'sha g'oya sizni orzu va maqsadlaringiz bilan bog'ladi. O'sha g'oya orqali siz chuqur nafas olishni boshladingiz va harakatingizni boshladingiz. Ana endi bir qanaqadir kichkina mas'uliyatsiz va qilinmagan amal, oddiy bir mashg'ulot yoki oddiy bir e'tiborsizlik uchun siz taslim bo'lmoqchisiz. Sizni ishingiz bir necha qadam orqaga ketmoqchi. Sizni ishingiz to'xtamoqchi. Nahotki siz shu narsani anglamayapsiz. Nahotki siz shu mas'uliyatli bo'lishga qo'rqasiz. Qaroringizni qabul qila olmaysiz. Nahotki shu qilingan e'tibor o'ta kuchli va oxirigacha kurashishdan davom etmaydi. Erinmang, dangasalik qilmang, taslim bo'lmang. Yoqmasa ham o'rningizdan turib o'sha ishni qiling, chunki har bir qilingan mashaqqat bilan ish sizni maqsadingizga va g'oyangizga aniq va tiniq bo'lishiga va u jismga aylanishiga sizga bir necha qadam tashlaydi. Sizni orzu va maqsadlaringiz realizatsiya bo'lishiga bir necha qadam oldinga yurib beradi. Bir necha qadam muvaffaqiyatli bo'lasiz.
bir necha qadam qoladi chempion bo'lishingizga. Bir necha qadam qoladi o'sha g'oyangiz sizda realizatsiya bo'lishiga. Ozgina qoladi. Esingizdami? Oldingi videolarda gapirib o'tgan gaplarimni. Birdaniga shu gapni eslang. Maqsadingizga ozgina qolganda va butun umr kutib yashagan g'oyalaringiz amalga oshishiga bir soniya qolganda taslim bo'lmang. Soniyalar qolgan bo'ladi. Maqsadingiz, orzuingiz va g'oyalaringiz realizatsiya bo'lishiga, amalga oshishiga, ular ko'zingizga va hayotingizga kirib kelishiga, ko'zingizga ko'rinishiga, ongingiz qabul qilishiga soniyalar qolgan bo'ladi. Va bir qanaqadir harakat bilan siz uni chippakka chiqarib yuborishingiz mumkin. Men bu narsani xohlamayman. Siz ham bu narsani xohlamaysiz. O'shanga qarab harakatingizni qilishingiz kerak. O'shanga qarab taslim bo'lmasligingiz kerak. Harakatni davom ettirib yuborishingiz kerak. Mas'uliyatli bo'lib, sizni burchingiz bu o'sha g'oyalaringizga diqqatli, orzu va maqsadlaringizga, xohishingizga, niyatingizga bo'lgan e'tibor, bo'lgan mas'uliyatlik, uni o'g'irlatmaslik, undan voz kechmaslik, taslim bo'lmaslik, uni qo'rqitmaslik, uni hech kimga berib qo'ymaslik, uni otib yubormaslik, uni esdan chiqarmaslik, ana shu sizni burchingiz bo'ladi. Men sizga ishonaman. Siz hech qachon taslim bo'lmaysiz. Nima uchun degan savol sizni qiynayaptimi? Chunki siz shu videoni eshitib ko'ryapsiz. Chunki siz shu videoni eshitib motivatsiya olyapsiz. Qanaqadir savollaringizga javob olyapsiz. Va men bu videoni yuragimdan, chin dilimdan, butun vujudim bilan aytayapman. Motivatsiyani shaxsiy praktikamdan, shaxsiy hayotimdan kelib chiqib sizga gapiryapman. Bir soniya sabr qiling. Ozgina qoldi. Taslim bo'lmang, qo'rqmang. O'tib ketadi bu kunlar. Mas'uliyatli bo'ling. O'zingizga bo'lgan hurmatni oshiring. O'zingizga bo'lgan hurmat oshsa, boshqalar ham sizni hurmat qilishni boshlaydi. Barcha tilaklaringiz, istaklaringiz, rejalaringiz, g'oyalaringiz hammasi sizga kelishni boshlaydi. Faqatgina mas'ul bo'ling, mas'uliyatli bo'ling va unga javob berishga tayyor turing. Bitta qoldirilgan harakat sizni bir necha qadam orqaga surgan bo'ladi. Bir necha qadam g'oyalaringiz realizatsiya bo'lishiga to'xtatadi. Do'stlar, hech qachon taslim bo'lmang. Albatta g'alaba qozonasiz. Agar siz shaxs sifatida rivojlanmoqchi bo'lsangiz, o'smoqchi bo'lsangiz va muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, psixologiya jihatidan, biznes jihatidan, ma'naviyat jihatidan, ruhiy holat jihatidan motivatsiya olib, muvaffaqiyat sirlarini o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizda Alfa onlayn kursimizni tashkil qildik. Kursimizga mana shu ko'rgan raqamlaringizga qo'ng'iroq qiling. Telegram kanalimizga kiring va ma'lumotlarga ega bo'lib qo'ng'iroq qiling va hayotingizni o'zgartiring. Men maksimal darajada sizga yordam beraman. Hayotingizni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga, muvaffaqiyatsizlikdan muvaffaqiyatliga, talantingizni, mahoratlaringizni, iste'dodingizni oshirib, uni pulga aylantirishga men sizga yordam beraman. Alfa onlayn kursimizga yoziling. Do'stlar, agar shu video sizga ta'sir qilgan bo'lsa, ozgina bo'lsa ham yordam bergan bo'lsa va shu video orqali siz motivatsiya olgan bo'lsangiz, like'ni bosishni unutmang. Do'stlaringizga repost qilishni unutmang va albatta o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingizni men sizdan iltimos qilgan bo'lardim. E'tiboringiz uchun mingdan ming rahmat. Yangi videolarimiz, yangi kontentlarimiz tez kunlarda yana chiqib qoladi. Cho'qqilarda ko'rishguncha xayr. Va eng asosiysi, har doim mas'uliyatli bo'ling. Hech qachon taslim bo'lmang. Cho'qqilarda ko'rishguncha xayr.